Ben ağam bursam, ama sen razı rızalıkla ağam ben. Ha? Ne mi? Kim gibi var bu arkayı sen kılay var ki? Dört tavanın kıble. Bundan kim bana başka telefon kılmayken? Şimdi mi? Eşteman kim bu? Uka yaxshi misan? Men yakkay yolg'iz opangman. Ye opajon, assalomu alaykum. Yaxshi misiz? Bormisiz, omonmisiz? Uyim sinovga tushib qoldi. Buzishyapti. Lashlishlarimni olib senikiga bormoqchiman, uka. Menikiga opa kel. Mana qara, opa, men sizga ming marta aytdim. Erga teging deb. Yolg'izlik Allohga, opa. Bola chaqali bo'lardiz. Farzandi bo'lardi, o'zidan ko'payardi, opa. Farzandni erta kechi yo'q uka. 70 ga kirgan bo'lsam ham, zato hali turmushga chiqqanim yo'q. Ha? Dadajonisi? Ha. Opajonimmi? Ha, opajonimiz. Pastdagi uyga joy qilaymi? Yechinchi joydami? Opastagi uyda men yotamanmi? Opajonim, o'zi qancha turar ekanlar? Mana opam bebaho. Opam qancha yashaydilar demoqchiman, dadasi. Xudo umr bersa, opam 100 yillik ham kiradi. Dadasi. Opajonim biznikida qancha yashaydilar demoqchiman. Opam biznikida istiqomat qiladilar. O'sha opajonim bu yerda yashamay qo'ya qolsinlar. Ey shunqadan ko'pis. Mana qasiga shunqadan bo'lar ekan-a? Voy tuba. Xuddi bilmagandek gapirasiz-a? Ha to'y kuni eri o'lib qoldi-yu. Buni qalardi? Shunqadan deydi dadasi. Yaqinda. Opamdan qutulasan. Qanday qilib? Opamni erga beramiz. Voy nimalar deyapsiz dadasi? Ha qari kampir opajonimi kim olardi? Gapirgan gapingizni qarang. Men aytdimmi? Shu ishni bajaraman. Mana op, ana chiqib oldingiz. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz, rahmat. Ye? Sen o'g'lim Maray Mamatning o'rtog'i farmonmisan? Ey, hali ham ko'zdan qolmabsan, ota? Qay qiyiryapsiz? Hali ham aprislikqa pul topib yurishsanmi, yo insof berdimi? Ha, endi o'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas dedilar. O'zingiz qaray, bu kampirsiz yerikmayapsizmi? Ey, kampirsiz endi kechalari qiynalib, to'lg'anib chiqaman, kampir bo'lganda yaxshi edi. Ha, endi bu onaxonni ketganlariga ham bir 7 yil bo'ldi-yo, ha? Niye? Nima deyapsan? 8 yil bo'ldi, 8 yil. Endi ota o'sha o'rtog'im Marhamatga ham qo'yilmasman-da. Ash ukalarimdan maslahatlashib, sizga bitta kampir olib bersa bo'ladi-yu. Sen katta bo'lib ancha aqlli fikrlaydigan bo'lsan. Shu o'rtog'ingga buni o'zing ayt. Voy, men qanday aytaman ota? Ye. Endi mana shu o'g'lingizga ayting, uylantirib qo'yding. Sal noqulayda. Mana qarang, o'zingizni injiq cholga solib oling. O'zlar keyin tushunishadi. Endi bolalarni ham ko'ndirdim deylik. Kampirni qayerdan topaman? Endi u yog'ini menga qo'yib berasiz otam. Meni 3 ta opam bor. Bittasi beva. Qo'shqo'rg'onda mana bir opam bor. Rahmatlik pochcham shu to'y kuni eshak aravadan olib tushaman deb orqasi bilan yiqilgan. Ustiga opam tushgan. Pochcham bechora o'sha yerda jontasini qilgan. Ana shundan beri opam bevada. Demak, hali ham qiz bor ekanda? Ha-da. Sen meni shoshirib qo'yding. Bolam, endi shu mana meni o'ylab vaqtida jon taslim qilgan pochchaning joylari jannatda bo'lsin, iloyim.
Mahsulotingiz va xizmat turingiz haqida millionlab insonlar bilishini istaysizmi? Hamma faqat siz haqingizda gapirishlarini xohlaysizmi? Unday bo'lsa bizga murojaat qiling. Eng kulgili va yuqori kayfiyat ulashuvchi Qalpoq dasturida sizni reklamangizni joylashtiramiz. Zero reklama biznes yurgizgichi. Mahsulot va xizmat turingizni reklamasini tayyorlash uchun tasvirga olish, ovozlashtirish, montaj xizmatlari ham bizda mavjud. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 960 09 00.